Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz mim harfi. Demak, mim harfini maxrajini chiqarib, talaffuz, ya'ni aksentsiz talaffuz qiladigan bo'lsak, ana oldidan hamza, alif ketirib, uni sukunli ketirib o'qiymiz ushbu holatini. Hamzalik a ketiraman va mimni sukun qilasiz. Am. Am. Lablar to'liq yopilishligi kerak. Am. Demak, maxraj chiqishligi ushbu holatdagidek bo'ladi. Xo'p, yozilishliklarga e'tibor beradigan bo'lsak, so'z boshida, so'z o'rtasida va so'z oxirida ushbu shaklda keladi. Xo'p, o'qishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib mana birinchi o'tgan harfimiz, ya'ni alif bilan boshlaymiz. Bundan oldin mana ma, mi, mu, am, im, mur, muz, rum, amaro, umiro, amru, imru, romzu, irmi, mar, mar, mor, mor qilmaslik kerak, mar, mar, rom, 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 ram, ram emas, rom, rom, zam, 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 aur, zam, demak, aur, zam, shu yergacha biza alif, ro, za va mim harflarini o'tdik. Demak, 1, 2, 3, 4, 4 ta harf bo'ldi. Alif, ro, za, mim. Aur, zam.